İslam və ilim. İslamda ilim. Ötken əsrda Avropalıklar arasında İslam dini fikri hərəkətlərinin düşmanı bolgan. Bəlkə ilmi və fəlsəfi hərəkətlərə qarşı kürəş açgandı, noto'g'ri fikir tarqalgan edi. Mana shu fikrni to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini Qur'on ta'limoti va tarixiy hujjatlar asosida isbot qilishga harakat qilamiz. Haqiqatni olganda ilmga qarshi urush ochganlar boshqa dinlarning peshvolari bo'lgan. Tarixchilar bir ovozdan ta'kidlashlaricha, tabiiy ilm ulamolari o'rta asrlarda Yevropada din peshvolari tarafidan qattiq ta'qib qilinganlar. O'sha vaqtda din peshvolariga va cherkov fikrlariga to'g'ri kelmagan fikrlarni aytgan olimlar va mutafakkirlarni sud qilish uchun alohida sud hay'atlari tuzilgan. Agar biror olim cherkov fikriga to'g'ri kelmagan fikrni aytsa, uni tutib, keltirib tavba qildirishar va ikkinchi marta bunday gapni aytmaslikka ahdnoma olar edilar. Agar o'sha olim o'z fikrini ikkinchi marta takrorlasa, uni tutib olib tiriklayin yoqib yuborishar yoki baland joydan chuqurlikka tashlashar edi. Xuddi shu uslub bilan o'rta asrlarda ko'pgina ulug' olimlar halok bo'lgan edilar. Mana shu holat uzoq vaqt davom etdi. Protestant mazhabi keng tarqalib, bu mazhabga ko'pgina davlatlar ergashganidan so'ng bu holat o'z kuchini yo'qotdi. Protestant mazhabi o'ziga odamlarni jalb qilish maqsadida fikr erkinligiga ruxsat berishga majbur bo'lgan edi. Shunday qilib, ilm g'alaba qildi. Lekin din peshvolaridan azob chekkan ilm egalari din peshvolarini o'zidangina o'ch olish bilan kifoyalanib qolmay, balki dindan ham o'ch ola boshladilar. Ba'zi bir sodda diniy kitoblardan kulib, ularni ibtidoiy jamoa davridagi kishilarning fikri deb atadilar. Qulay fursat topilishi bilan dinni hurmatsizlash paydan bo'ldilar. Bu ish oxiriga borib, dindan yuz o'girish va dinsizlikning tarqalishiga sabab bo'ldi. Hattoki ba'zi dindorlar dindorlik johillikdir degan fikrga ham bordilar. Bu haqda to'liqroq tasavvurga ega bo'lish uchun 19. asrda nashr etilgan qomuslardan birida din peshvolari haqida nimalar yozilganligiga bir nazar solishning o'zi kifoya. Iqtibos. Ma'lumki, inson tabiati aqlga to'g'ri keladigan narsalarga ishonishni xohlaydi. Ular, ya'ni din peshvolari yo'q deydilar va inson aqlini yaxshi bilan yomonni, adolat bilan zulmni ajratish haqqidan mahrum qilishga urinadilar. Aql ko'zini ko'r qilib bo'lganlaridan so'ng, mo'jizalarni ham oddiy narsa qilib, oqni qora, yaxshini yomon qilib ko'rsataveradilar. Shunday qilib, din odamlarni ko'rkorona itoatga chaqiradi. Agar ulardan kimga itoat qilamiz? Elimizgami yoki tabiiy vazifalarimizgami yoki qalbdagi hissiyotlarimizgami deb so'rasang, ular bu bilan ishing bo'lmasin, itoat qilish sening vazifang deyishadi. Bu ko'proq xristian diniga va boshqa dinlarga tegishli gaplar. Ammo islom musulmonlarga taraqqiyot yo'lida yurishni farz qilgan. Kishilarni ilmga undagan, chunki inson shaxsiyatini ilmdan boshqa narsa to'g'ri yo'lga sola olmaydi va taraqqiyotga ham erishtira olmaydi. Ilmga qiziqtirish borasida Alloh Qur'oni Karimda shunday deydi: Qul hal yastavillazina ya'lamuna wallazina la ya'lamun innama yatazakkaru ulul albab. Zumar surasidagi bu oyatning ma'nosi: Sen biladiganlar bilan bilmaydiganlar teng bo'lurlarmi deb ayt. Albatta aql egalarigina eslarlar deyilgan. Boshqa bir oyatda ilmli kishilar Allohning huzurida boshqalardan ko'ra yuqori darajada turishlari
açık, aydın, eğitirgen. يَرْفَعِ اللّٰهِ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذ۪ينَ اُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ Allah sizlerden iman getirgenlerinin ve ilimge verilgenlerinin derecelerini kütarur deyledi Mücadele suresindeki bu ayette. Allah Ta'ala Ali İmran suresinde özünün yeganeliğine hem ilimli kişilerini guvah kılgen. Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melâiketu ve ulul ilmi qâimen bil qıst la ilahe illa huvel azizul hakim. Allah adalet ile turup elbette undan özge ilah yokluğuna şahidlik beledi. Farişteler ve ilim egeleri hem undan özge ilah yok, o aziz ve hakim zattır. Ushbu ayette Allah ilimli kişilerinin şahidliğini farişteler'nin şahidliği bilen tenglashtirgan. Bu ise ilimli kişilerinin hürmeti Allah'ın huzurunda ne kadar yukarı ekerliğini körsetedi. Aksinçe Kur'an ilimsizlerini tanqid kıladı. Rum suresi de bu hakkıda يَطْبَعُ اللّٰهُ عَلَى قُلُوبِ الَّذ۪ينَ لَا يَعْلَمُونَ degen. Yani Allah bilmeydiganlarının kalplerini ana şunday kılıp muhurlar degen. Kur'an ilimnin çekirası yok ekerligini hem bayan kılıp ötken. Bu hakkıda Yusuf suresi de وَفَوْقَ كُلِّ ذِي عِلْمٍ عَلِيمٍ deyilgen. Her bir ilim egesi üstüden bilüçü bar. Bu ayetin manası, alimler öz ilimleri bilen mağrurlanıp, öz istide işleşini terk etmesinler. Daima onlarını hem birov tanqid kılıp karışıge özlerini tayarlap tursunlar demektir. Kur'an, Müslümanlarını barcha narsalarının hakikatini biliş üçün daima ilim payida bo'lishga chaqiradi. Toha surasida va qur robbi zidni ilman deyilgan. Ya'ni va robbim ilmimni ziyoda qilgin degan deb aytilgan. Islom kishilarini ilmga chaqirish bilan kifoyalanib qolgan emas. Balki aqliy va fikriy harakatsizlikni oldini olish asoslarini kishilarga ko'rsatgan. Bu quyidagi narsalarda ayon bo'ladi. Birinchidan, Islom dalil va hujjat dinidir. Ilm biror narsani hujjat va aniq dalil bilan bog'lamaguncha uni haqiqat deb tan olmaydi. Qur'on ham musulmonlarga dalilsiz narsani qabul qilmaslikni buyuradi. Bu haqida Baqara surasida quyidagilar aytiladi. وَقَالُوا لَنْ يَدْخُلَ الْجَنَّةَ إِلَّا مَنْ كَانَ هُودًا اَوْ نَصَارًا تِلْكَ أَمَانِيُّهُمْ قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ وَاُولَرْ جَنَّتْكَ يَهُودِي وَنَصْرَانِيلَرْدَنْ بَشْكَ هِچْ كِمْ كِرْمَيْدِ dediler. Bu ularının xam hayallarıdır. Eğer rastgele bulsanız, hüccetinizni keltirin deb ayt. Bir narsaga dalil va hujjat bo'lmasa, ishonib bo'lmaydi. Boshqalarga taqlid qilib, shirk e'tiqodida bo'lganlarni Alloh so'roq qiladi. Bu haqida Mu'minun surasida quyidagilar aytiladi. Va man yad'u ma'allohi ilahan akhara la burhana lahu bih fa innama hisabuhu 'inda rabbih İnnehu la yuflihul kafirun. Kim Allah bilen birge başka ilahge iltica kılsa, bu hususta hiçbir dalili yoktur. Bas onun hesabı fakat Rabbinin huzurudadır. Elbette kafirler necat tapmazlar. Başka bir ayette Allah müşriklerden but ve sanamlarga ibadet kılmaslikleri için dalil ve hüccet talep kıladı. Naml surasidagi bu ayette, Amman yabda'ul halka thumma yu'iduh,
وَمَنْ يَرْزُقُكُمْ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَعَ اللّٰهِ قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Yoki avval boshdan yaratadigan, so'ngra yana qaytadan yaratadigan va sizlarni osmonlar u yerdan rizqlantiradigan zot yaxshimi? Alloh bilan birga boshqa iloh bormi? Agar rostgo'y bo'lsangiz, hujjatingizni keltiring, degan. Mana shu oyatdan ravshan ko'rinib turibdiki, har bir kimsaning aytgan gapiga dalili bo'lishi kerak. Kimki uning gapini eshitsa, dalil so'rasin. Dalil bo'lmasa, qabul qilmasin. Ikkinchidan, Islom aniqlik dini, gumon dini emas. Ilm doimo mavhum narsani aniq deb aytishdan qaytaradi. Gumonni rost deyish to'g'ri emas. Bir masala to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini bilish uchun uning hujjati kuchiga qaraladi. Agar hujjati kuchli bo'lsa, masala haqiqat, hujjat kuchsizlik bo'lmasa, masala gumon. Mana shu ilmiy farqlash Qur'on ta'limotlariga ham to'g'ri keladi. Qur'on gumon va xayoliy narsalardan ehtiyot bo'lishga chaqiradi. Chunki ular odamlarni adashtirib, e'tiqodini buzadi. Qur'oni Karimda bu haqda An'om surasida quyidagilar aytiladi. Va in tuti' aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa zanna va inhum illa yakhrusun. Va agar yer yuzidagilarning ko'plariga itoat qilsang, seni Allohning yo'lidan adashtiradilar. Ular gumondan boshqaga ergashmaslar, ular taxmin qilarlar xolos. Ana shu ma'noda Yunus surasidagi bir oyatda shunday deyilgan. Va ma yattabi'u aksaruhum illa zannan. Inna zanna la yughni min al-haqq shay'an. Ularning ko'plari gumonga ergashadilar xolos. Albatta gumon haq o'rnida hech narsa bo'la olmas. Qur'on haqiqiy ilmiy narsalarga suyanishga, gumon va xayollardan uzoqda bo'lishga buyuradi va gumonga ergashganlarning holi yomon bo'lishini aytib o'tadi. Rum surasida aytiladiki, balittaba'a allazina zalamu ahwa'ahum bighayri ilm. Yo'q, zulm qilganlar ilmsiz ravishda havoyi nafslariga ergashdilar xolos. Qur'on dahriylarni ham gumonga suyanib ish tutadilar deb tanqid qilib, Josiya surasida quyidagilarni aytadi. Va qalu ma hiya illa hayatuna ad-dunya namutu va nahya va ma yuhlikuna illa ad-dahr. Va ma lahum bizalika min ilm. Inhum illa yadunnun. Ular u ya'ni hayot faqat bu dunyodagi hayotimizdir. O'lamiz, tirilamiz, bizni faqat zamon halok qiladi derlar. Ularning bu haqda ilmlari yo'q. Ular faqat gumon qiladilar xolos. Alloh musulmonlarga ilmiy asosda ish olib borishni ko'rsatib Isro surasida shunday deydi. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. O'zing bilmagan narsaga ergashma. Albatta quloq, ko'z va dil ana o'shalar mas'uldirlar. Oyatning ma'nosi shuki, o'zing aniq bilmasang senga aytiladigan turli tuman narsalarga ergashma. Chunki inson qiyomat kunida qulog'i eshitgan, ko'zi ko'rgan, qalbi jo qilgan barcha narsalar haqidagi so'roqlarga javob berish kerak. Biz eslab o'tgan oyatlarning barchasi ishning asosi aniq, sobit, ilmiy ravishda bo'lishi zarurligini, gumon va turli fikrlar bo'lmasligini anglatadi. Uchinchidan, Islom taqlidchilik dushmanidir.
ilim bir narsaga ishonch hosil qilmay turib, dalilini bilmay turib, taqlid qilishdan qaytaradi. Bu borada hozirgi zamon ilmi eski ilmga to'g'ri kelmaydi. Chunki qadimda, xususan o'rta asrlarda Avropaliklar biror narsaning to'g'ri yoki noto'g'riligiga mashhur kishilardan ba'zilarining fikriga qarab baho berar edilar. Misol uchun, Arastudan chiqqan har bir fikr to'g'ri bo'ladi. Undan xato fikr chiqish mumkin emas degan fikrga o'xshash. Ilm ko'rkorona taqliddan qaytarishda Qur'on bilan muvofiqdir. Qur'oni Karimda bir fikrga yopishib olib, bu ishni ota-bobomiz qilgan deb o'zlari aql ishlatmay yurganlar tanqid qilingan. Bu haqida Alloh taolo Moida surasida quyidagilarni aytgan. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ قَالُوا حَسْبُنَا مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ Ularga Alloh nozil qilgan narsaga payg'ambarga kelinglar deyilsa bizga ota-bobolarimizning nimaning ustida topgan bo'lsak o'sha yetarli derlar. Agar ota-bobolari hech narsani bilmaydigan va hidoyatga ergashmagan bo'lsalar ham, Baqara surasida quyidagilar aytiladi. Va iza qila lahum ittabi'u ma anzalalloh qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana aw law kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun wa mathalu alladhina kafaru كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون Ularga Alloh nozil qilgan narsaga ergashingiz deyilsa ular yo'q biz otalarimizni nimada topsak shunga ergashamiz deydilar otalari hech narsaga aqli yetmagan va hidoyat topmagan bo'lsalar ham Kufr keltirganlar misoli xuddi qichqiriq va sasdan boshqa narsani eshitmaydiganlarga baqirayotganga o'xshaydi. Ular kar, soqov va ko'rdirlar. Ular aql ishlatmaslar. Qur'oni Karimni shu oyatlaridan ko'rinib turibdiki, aql ishlatmay, o'zi ishonch hosil qilmay, ko'r-ko'rona taqlid qilish kofirlarning ishi ekan. Har bir inson islomni bilib, unga ishonch hosil qilmaguncha ko'r-ko'rona taqlid bilan mu'min bo'la olmaydi. Qur'on xalqlarni boshliqlar va yo'lboshchilarga ko'r-ko'rona taqlid qilishdan ehtiyotlanishga chaqiradi. Uning aytishicha yo'lboshchilar ham va unga ergashganlar ham noto'g'ri yo'lda bo'lsalar, qiyomat kunida teng azob chekadilar. Buning ma'nosi shuki, Bu dunyoda yo'lboshchilik qilganlar qiyomat kunida o'ziga ergashganlardan qochar ekan. Ikki guruh ham azobga duchor bo'lib, oralaridagi aloqa uzilar ekan.